Greenleaf yakkasaroy do'konimizda faqatgina ikki xil atir sotiladi. Sababini bilasizmi? Bilmasangiz, videoni oxirigacha ham ko'rib turing. Bu parfyumlarimiz Shvetsariya davlatini Cialux brendiga tegishli bo'ladi. Tasavvur qilishingiz uchun aytaman. Xushbo'y hidli gul bog'iga sekin kirib kelyapsiz. O'rtalariga kelganingizda цитрусовый, сочный mevalarni ifori kelib turibdi. Xuddi shu оттенка ni beradi sizga. Go'zallikni, nafosatni, haqiqiy ayollik baxtini his qilmoqchi bo'lgan nozik didli ayol qizlarimizga ushbu atirimiz mos keladi. Ko'k korobkadagi parfyumimiz jiddiy, gapiga javob beradigan серьёзный мужик akalarimizga mos keladi. Bu parfyumimiz sandal daraxti, zaytun, mersin yog'i va кожа оттенка larini beradi. Bu parfyumlarimizni siz xarid qilganingizda просто так atir sotib olmaysiz. Siz odamlarni e'tiborini, emotsiyasini sotib olasiz. Abdulaziz, atirlaringni rosa maqtading, narxlari ham palon pul bo'ladi deb o'ylayapsizmi? 100% bilaman, bu parfyumlarimiz siz o'ylagan narxdan ancha arzon. Qisqa qilib aytganda, sifat sondan ustun ko'ruvchi mijozlarimiz uchun Cialux liniyasidan parfyumlarimizni hammanglarga tavsiya qilaman, kelaverasizlar.